Barchaga assalomu alaykum. Bizni kuzatib boruvchi qadrli obunachilar. Bugun sizlarga mana shu video obzorimizda Topgaz servisini qisqacha obzorini olib o'tamiz. Bu yerda nimalar bo'ladi hamda nima ishlar bilan shug'ullanishadi. Biz asosiy ishni savdo bo'limi, ya'ni zapchastlar sotiladigan bo'limdan boshlaymiz. Qani ketdik. Mana biz savdo bo'limiga, mana shu gaz uskunalarining showroomiga tashrif buyurdik, ichkariga kirdik. Bu yerda Italiya hamda Polshaning gaz uskunalarini topish mumkin. Bu yerga kelgandan keyin zapchast qidirish, shunaqa muammolarga duch kelmaysizlar va o'zingizning avtomobilingizning xarakteriga hamda o'z byudjetingizga mos zapchastlarni tanlab, sifatli va ideal tarzda o'rnatishingiz mumkin. Mana zapchastlar showroom qilib qo'yilgan, ko'rishlaringiz mumkin. Mana shu holatda tanlab olasiz va bu yerda yana faqat gaz uskunalaridan tashqari avtomobilga kerak bo'ladigan antifriz va svecha, mana shu tok sistemasiga aloqador narsalarni ham topishlaringiz mumkin. Barchasi bizning avtoservisimizda mavjud. Endi hozir ish jarayoni davom etmoqda. Bitta shu ish jarayonini ham ko'rib, ustalarning ish sifatiga bitta baho beramiz. Xo'sh, mana ish jarayonlari bo'layotgan joyga ham keldik. Xo'sh, gaz o'rnatilgan. Stak firmasidan, Polshaning Stak brendi ostidagi gaz uskunalari o'rnatilgan, injektorlari mana ustanovka qilinayotganda ham avtomobilga zarar yetmasligi uchun mana shu fartuglari bilan ishlangan, barchasi ideal holatda. Mana shunday ish sistemasi olib boriladi bu yerda. Bemalol kelib murojaat qilishlaringiz mumkin. Sizlarni kutib qolamiz. Mana qisqacha obzorda avtoservisimizni sizlarga ko'rsatib o'tdik. Mana shu holatda bo'ladi. Mana shu uslugalarimiz mavjud, zapchast, mana shu sifatli ustanovka va mana bu yerda ham yana 1-2 ta uslugani qiladigan elektrik, motorik, shunga o'xshagan servislarimiz ham mavjud. Bemalol kelishingiz mumkin. Lokatsiyaga keladigan bo'lsak, Yandex kartaga Topgaz avtoservisi deb yozsalaringiz, o'zi lokatsiyani chiqarib beradi. Sizlarga hech qanaqa muammo tug'dirmaydi. Avtoservisimizga tashrif buyuring, sifatli gaz uskunalarini o'rnatib maza qilib yuring.